Janoza o'qilar bir kun bizga ham. Odamlar yig'lar birinchi, ikkinchi hayit, yildan so'ng kelmaydi ko'zlariga nam. Topganimiz qabr, ismimiz mayit. Tanamiz chiriydi qalbimiz kabi. Suyak chanoqlari qolar bizlardan. Nelarni o'rgatdi hayot maktabi, foyda berarmikan imtihonda ham. Boshimiz osmonga tegardi doim. Shuhratparast edik, mansabdor edik. Barin afv etarmi Robbim Xudoyim? Bir umr g'oz turgan qaddimiz egik. Tiriklikda o'ldi mehr-muhabbat. Oqibat neligin oxirda bildik. Hatto shaytondan ham so'raymiz shafqat. U emas, o'zimiz shakkoqlik qildik. Jannatga arzirli banda bo'ldikmi? Qani sunnatimiz, qani farzimiz? Besh mahal namozda sobit turdikmi? Almisoq kunida qoldi aslimiz. Dunyoga berildik, dunyolar qani? Oq kafan, tol tobut ko'rganlarimiz. Hozir yashamoqdan bormikan ma'ni? Tan tirik, ruhlari o'lganlarimiz. Marhum yo marhuma atashar bizni. Hattoki ismimiz bo'ladi unut. Aytaylik qalblarda bor barcha so'zni. Qabrda kutmoqda to mahshar sukut. O'tkinchi hislarga berildik chunon. Qazolar ko'paydi, ko'zlarimiz nam. Qanisan, uyg'ongin muruvvat vijdon. Janoza o'qilar bir kun bizga ham.